Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Bugun sizlarga chitir-chitir somsa retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Bizga kerak bo'ladi 2 piyola iliq suv, 1 choy qoshiq tuz va 1 dona tuxumni oqini solib, yaxshilab aralashtirib, ketidan unimizni elakda o'tkazib olib, qattiq xamir qilib, dam oldirishga olib qo'yamiz. Shu orada milter sariyog'lardan foydalanamiz. Uni sariyog'ini eritib olib, dam olgan xamirlarimizni yoyib olamiz. O'rta yupqalikda yoyamiz. Mana shunaqangi yoyib, sariyog'larimizni surtib, ketidan ikkinchi xamirimizni ham qo'yib, yoyib olib, unga ham sariyog' surib olamiz. Hamma joylarga yaxshilab surib olganimizdan so'ng, xamirimizni o'rab olamiz endi. O'rab, xolodilnikimizga yarim soatga olib qo'yamiz. Shu orada nachinkasini tayyorlab olamiz. Kartoshka, go'sht, piyozni ziravor va tuz solib, murchlardan solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi xamirlarimizni pichoq yordamida kesib, juva yordamida yoyib, somsalarimizni xuddi shu shaklda qilib tugib, bir dona tuxumimizni ustiga surib olamiz. Kunjutlarni sepib, duxovkamizga 30-35 minutga qo'yib pishirib olamiz. Juda ham tez tayyor bo'ladi. Siz ham tayyorlab ko'ring albatta.